Nimadir bir narsa tigir degan bolasizmi? Ha? Videolaringizni ko'rib chiqdim de. Nimadir tigir? Aching ko'zing kirib ketishi mumkin hozir, ko'cha. Iya, men ko'tinga tiqib qo'yaman, va. Do'stlar, hozirgi davrda juda ham ko'pchilik pul ishlashga harakat qiladi. Eng zamonaviy kasb hozirda trading sohasi. O'zbekistonda ham juda ham rivojlanyapti va hozirgi trading sohasida juda ham ko'pchilikni qiziqtirgan bir savol bor. Ya'ni bu savol ishonchli broker kim va uni qanday topsa bo'ladi? Вот, men sizlarga tavsiya qiladigan ishonchli brokerim bu Markets. 2007 yildan beri o'z faoliyatini olib borayotgan ushbu brokerski kompaniyada spreadlar minimum islomskiy shot bor, xohlasanglar yevropeyskiy har xil libo shotinglar bor. Juda ham yuzlab instrumentlar bor. Oltin, valyutni para, Nasdaq, всё что хотите, nima xohlasanglar hammasi bor. Shaxsan men sizlarga ushbu brokerski kompaniyani tavsiya qilaman. Ushbu brokerski kompaniyada yana qo'shimcha sizlarga dополнительный informatsiya sifatida shuni aytishim mumkinki, agarda siz o'zingizga investor qidir investitsiya qilmoqchi bo'lsangiz, ya'ni kim pulingiz bor lekin ishlashni bilmaysiz, u yerda tayyor treyderlar ham bor. Ularning natijasi, rezultatini ko'rib bemalol pulingizni treyderlarga ishonib topshirsangiz bo'ladi. Ularning rezultati, natijalari hammasi oynadek ko'rinib turadigan atelni yo'nalishi ham bor. Masalaga tavsiya qilaman, ssilka opisaniyada va kommentariyada bo'ladi do'stlar. O'ting, kiring, ro'yxatdan o'ting. Soqqani qiling, eng muhimi. Assalomu alaykum do'stlar, qadrdonlar, sizlar bilan Kamina Kamtarin Zuhriddinman. Sizlar har doim gidey mani kanalim, ya'ni Zuhriddin official kanalda. Sizlar do'stlar, har doim gidey biz sizlarga prankimizni davom ettiramiz. Bugun sizlar bilan Umar Zakov degan bo'larkan, xullas kanal. Qanaqa bo'ladi prank? Birgalikda sizlar bilan tomosha qilamiz. Gapni bugun cho'zib o'tirmaymiz. Qani videoga o'tamiz sizlarni. Go! Nimadir bir narsa tigir degan bolasizmi? Ha? Videolaringizni ko'rib chiqdim de. Nimadir tigir? Ha. Ha? Nima shu bolasizmi? Ha. Nimaga u tigir bilan? U tigir emas, mushuk qo'yish kerak, aka u. Anaqa. Nima u, aka u? Yilingiz nima, aka? Qo'yonmi? Mayli, yilim, yilim qo'yon bo'lsa, men qo'yon bo'lmayman-ku. To'g'rimi? Men yilim yurmasdan qo'yganman. Xo'p, qiladigan ish mos-emas-ku. Qana ish? Likillashdan mushuk mushuk o'xshab tomdan tomga sakrash narsalar mosmas. Rolim mani. Mani yana shunaqa. Aktyormisan sen? Roling bor. Unaqa rol o'ynaysan. Nima aktyorlarda bilan faqat rol. Soqat ishlaymiz. Bo'lasiz o'rta. Mana qara, namchi xirapasan. Mana bor, narro otur. Asta-sekin keta qolganing ma'qul. Sen bor, narro otur. Men bilan gaplashasiz. Men xohlatsiz. Nima kerak? Nima qo'shilib, hozir qo'shilib kelyoradi menimcha u. Salla mamnaqa emasmisan? 2 kilo, 3 ga 1, 4 ga 1 qizing ham qo'shilib olmaydimi ish qilib? Men lekin yomonman lekin dedi. Men lekin yomonman lekin dedi. Davlatdan ko'tarib ketdik-ku. Ey qudratingdan. Menga qarang, siz sirk bo'lsiz deyman, men masalan. Men tanimaysanmi? Ha? Tanimaysanmi? Men futbolchiman, bilmaysan. Tanimayman. Masha. Frankermi? Men senga, men senga prank olganim yo'q, deysan qiziqchimiz, ha? Qani kamera, qani? Qani prank? Shuna qarayman men hozir. Qani? Nima maqsadi, nima? Telefon nima sizda yo'qmi? Oppoq qiz. Iltimos, oppoq qiz narroqqa borib turing. Men qara, men bilan gaplashasiz. Nima maqsadi? Men gapingizni tez-tez gapiraman, video olmoqchi. Bo'ldi, bo'ldi. Nima? Men qaragan sen mening videolaringdan maqsad nima o'zi? Sen nima ishing bor? Maqsadim bilan. Men mashhur bloger, men yangi bloger, men qarab yuraman. Polni hammasini kontrol qilib yuraman, bilmayapsanmi? Kontrol? Ko'rmayapsanmi? Nima kimsan sen o'zimdan kontrol qilib yuradigan? Iye, sen ko'rmayapsanmi meni? Kimsan? Hammani kontrol qilib yuraman. Hammani bitta takor ramkadan chiqqaning hisob qo'yaman ramkaga. Ha, qara, sen sal erkakka o'xshasan, sal o'g'il bolaga, xo'p? Tushuning?
Sal o'g'il bolalar. Mushuk, kimsan? Ha, o'zman kanaliga aytib beraman. Sen hasan mushukga o'xshab tursan, erkaksan, mana shu o'g'il bolasan, tushunasanmi? Xo'p. Xo'p, libo'y narsani erkaksi qora vermaydi-ku. To'g'rimi? Bittasi sochini olib tashlasa, bittasi ko'tini junini olib tashlasa, bittasi qoshini olib tashlasa. Ya, sen pox qo'ymasmi senga men kontentimni? Pox qo'ymas deymanga. Menga pox qo'ymas. Men senda qalani obizatsiya. Sen negativ bildiradigan men nima qilganman? Negativ qildiradigan nima qilganman? O'g'il bolalarga xos narsa qil. Senga naqoylar ozmasang, atchot berib turishimiz. Sen kimsen? Sen gelme. Sen bir tırıpsan uca açıyor. Sen gelme çoğurundu. Kuk hapı olma. Kim yapsan? Bir tırıpsan uca. Sen yayan katırım. Açkin uzun kere mi? Açkin. Açkin. Bereyim sanki. Padarka kılayım ha. Olasam mı? Nam çok. İkinci martı sonra diye açkin. Açkin. Kuzun kırk bitiş mi kalmaz hocam? İyi ama kutinge tık koyamam bak. La smaya karayın sen. Karıçı var o, benim de işlerin yığıştırasın karıçı. Kimsen sen bana yığıştırasın. Sen normalin proyekt kıl, normalin arsak. Yapıyo prosmotor zor, no, bile o çiçip koysan, vayın kılıp olur mu diyor, doğru mu? Doğru mu? Ben negatif bildirirdim, ben bana olsun. Negatif, oğul balaki okşa vayın kıl, tamam. Lan müzik misin olsun, bak turşuyunu kara bilet, oğul balaki okşa yap, tako bre. Normalin yapar. Müzik messen sen. Normalin yapar. Müzik messen sen. Şuma. Ne man, cinimizden çürümüzden. Sen kimsen o zaman? Kim çakırdı be? Okuymaz mı? Okuymaz mı? Okuymaz mı? Muamele kıldı be eteğe. Ömer, kore. Normal mi yap? Ver böyle. Kore. Normal mi yap? Ver böyle. Prank, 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 prank. Stop, stop, stop. Stop, brat. Stop, stop. Ne kadar prank? Ne kadar vas? Siz вообще sochim yetmayman. Brat, bo'ldi. Men Zuhriddin blogger YouTube'dan prankga rozi bo'lasiz. 5 yoq qo'ying, brat. Lekin unaqa tep tashlash kerak emas edi, lekin bor-ku. Mana kamera. Mana kamera. Abdushi, yaqinroq keling. Kameraga tep borish yo'q faqat. Tayyorman? Mana brat, prank Abdushi xafa bo'lish yo'q bu. Gap. Cheski deb talamaylar, ona. Brat, endi jahlni chiqarish, qarasam yomon jahlni chiqarish qiyin ekanlar, prosta. Yomon qiyin ekan, lekin to'g'risi. Kulib yurish kerak edi odam. Malades, bolalar shunaqa mujik. Vot, jahl shuncha og'ir chestiga teshishga majbur bo'ldim. Uzr, lekin brat. Sho, Abdushi, rahmat. Sağ ol. Sho, rahmat hammaga. Gap. Teker reklama. Mana do'stlar, videoni ham ko'rdinglar, o'ylaymanki sizlarga foydali bo'ldi. O'ylaymanki mazza qilib kuldinglar, imkon qadar sizlarni nastroyeniyalarni ko'tarishga harakat qildik. Albatta, yoqqan bo'lsa like bosing, yoqmagan bo'lsa ham like bosing. Fikringizni o'z fikringizni kommentariyada qoldirish esdan chiqmasin. Har doimgidek videoni oxirida har doimgidek bir chiroyli sizlarga reklamamiz bor. Bu haqda sizlarga Ayubxon batafsil aytib beradi. Marhamat. Tradingda birjada pul yo'qotyapsizmi? Biz aynan mana shunaqa odamlar uchun do'stlar bepul Telegram kanal ochdik. U yerda siz absolyutna bepul juda ham ko'p ma'lumotlar o'rganishingiz mumkin. Har xil strategiyalar, g'oyalar, analizlar hammasi bor. Xohlasangiz kirib ko'ring, qanaqangi g'oyalar berilyapti, qanaqangi analizlar, strategiyalar hammasi bor. Shuningdek, siz u yerda Telegram kanalda ishtirokchilar qaysi narxga qiziqayotganini, qayer arzon va qayer qimmat, eng asosiysi mana shuni tushunib olasizlar. O'shuning uchun kiramiz va bepul ma'lumotlarga ega bo'lamiz. Prosta sizlar uchun, chunki biz O'zbekistonda hali hech qaysi trader do'stlar bunaqangi bepul ma'lumot bermaydi. O'shuning uchun opisaniyada yoki kommentariyada yotamiz, Telegramga obuna bo'lamiz va fikrlarimizni bildiramiz. Mana do'stlar, ko'rdinglar, o'ylaymanki, xolasizlar, bu mutlaqo tekin, biz bilan birgalikda soqqa qilishingiz mumkin. Bemalol Telegram kanali ko'rsangiz, opisaniya va kommentariyada bo'ladi, hurmatli do'stlar. Shu narsani aytib o'tib ketay do'stlar, agar nima deb yozish kommentariyada bilmaydigan bo'lsangiz, prosta Zuhriddin Go, Zuhriddin Omad yoki nomer 1 deb qo'ysanglar ham menga bu prosta motivatsiya bo'ladi. Maqsadimiz prosta yangi yilgacha Xudo xolasa do'stlar million bo'lish. Bu narsaga men bitta o'zim bu narsani qila olmayman, prosta sizlar bilan birgalikda qilishimiz bo'ladi bu narsani. Shuning uchun o'ylaymanki, qo'llab-quvvatlaysizlar, bosinglar gazini, go. Xullas, janoblarga rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sizlar bilan kamina gaplashamiz. Dun keyingi ro'yxatimizda kimlar chiqsin, albatta aytib qo'ying. Agar videoni shu joygacha ko'rgan bo'lsangiz, ko'rdim deb yozib qo'ying-da, qani ko'ramiz. Nech kishi oxirgi tochkasigacha ko'rar ekan video. Hammaga rahmat.